San'atxon, aslida har bir inson baxtli bo'lishga, go'zal yashashga haqli, shunday emasmi? To'ppa-to'g'ri. Azizlar, biz chiroyli suhbatdan so'ng dasturimizni mehmonxonada davom ettiramiz, chunki bizni faizli insonlar kutishmoqda. Qani ketdik. Avvalambor, assalomu alaykum. Xayrli kun. Xush kelibsizlar. Nihoyat xursandmiz. Bugun bizi aziz mehmonlarimiz baxtli oila, baxtli qo'rg'on sohib va sohibalari. Xush kelibsizlar deymiz. Xush vaqt bo'linglar, rahmat. Tanishtirib o'tamiz. Mahoratli aktrisa, rejissyor Nasiba Tursunova hamda ularning turmush o'rtoqlari Bobur aka Tursunovlar bugungi dasturimizning qadrli mehmonlari. Xo'sh, kayfiyatlar yaxshimi? Bilan Xadicha bormi ham bugungi dasturimizning eng aziz mehmonlari. O'jaj mehmonlari. Sog' bo'lsin. Nasiba opa, ancha ijodda ko'rinmay qoldingiz desam, bu oila ishlari bilan, ro'zg'or tashvishlari bilan, farzand tarbiyasi bilan band ekansiz. Avvalo baxtli qo'rg'oningizga ko'z tegmasin, farzandlaringiz unib o'sib, orzu qilganingizdan da ziyoda bir baxtga ega bo'lsin. Turmush o'rtog'ingiz bilan qanaqa bir-birlaringizni topgansiz? Ularni topganman. Xo'jayinimla u paytlari Milliy akademik drama teatrida aktrisa bo'lib ishlardim. O'sha paytda spektaklda spektakllarda rol ijro etardik. Bular ham oila a'zolari bilan tushgan bo'lganlar spektaklga. O'shanda meni yoqtirib qolgan ekanlar. Juda ham qiziqdi. Siz boshqa sohadasiz, siz umuman boshqa sohada qiyinchiliklar, ziddiyatlar ham bo'lib turadimi? Qarama-qarshiliklar. Ziddiyatlar hamma yoqda bo'lib turadi-yu. Bitta u soha bo'yicha emas, o'zi ziddiyat hammamizda bor aslida. Endi har holda san'atkor ayolning turmush o'rtog'i bo'lish biroz mas'uliyat va shu bilan birga nima deydi, kuchli sabrni ham talab qiladi-da. Rashk degan narsalar bor, ozgina haligi ish bilan bo'lib kech qolib kelishlari degandek, bunaqa vaziyatlarda nima qilasiz? To'g'ri tushunishga harakat qilamiz. O'zim borib olib kelaman. Kech qolib ketsa masalan. Hozir aynisi rejissyor nima deydi, rejissyorlik kasbini tanlayapsiz, tanlagansiz. Allaqachon 2-3 ta yaxshi loyihalarni amalga oshirdingiz. Bu ikki hissa nima deydi, mas'uliyatda. Aktrisa bo'lish boshqa, lekin rejissyor bu hammasini boshqarish, hammasini tashkil etish deganida. Qiyin emasmi endi? Yo'q, agar inson o'z kasbini yaxshi ko'rsa, menimcha qiyin bo'lmaydi. Qiyin emas. Yaxshi ko'raman, kasbim bilan faxrlanaman. Oilada ishonch bo'lish kerak. Ishonch bo'lsa, qolgan hamma nimalarni, to'suvlarni yengib o'ta olar ekan odamda. Mana 15 salkam 15 yillik turmushimiz bor xo'jayinimlar bilan. Albatta bo'ladi. Suv loyqalanmasdan qolmaydi, bir marta loyqalanadi, tinadi. Bu hayot. Eng asosiysi aynan o'shunaqa qiyinchilik paytida, ziddiyatlar paytida odam o'zini yo'qotib qo'ymasligi kerak. Bir-birini tushunish, hurmat. Albatta. Bu nima deydi, hayotni kerakli mezonlarida. Kichkina odamchani menga berib turing. Albatta. Keling. Albatta. Menga talpindi-da. O'shanda menimcha shu ikkita inson bir-birini tushunish kerak. Bobur aka, sizning fikringizchi? Mani fikrim ham shunaqa, lekin qo'shimcha qilib qo'yay. Har xil hayotdagi mayda-chuyda kamchiliklar bor, nuqsonlar bor. Har xil sharoitga inson ko'nikib sabr qilsa, o'sha sabri tegib, o'sha baxtli bo'lib yashaydi oxirida. Hamma narsaga sabr kerak ekan bu hayot. Boshida Nasiba xopamiz tanlaganingizda ota-onangiz, yaqinlar nima deyishgan? Ularning fikri qanaqa bo'lgan? Bu aktrisa, senga xotinlik qilmaydi deyishgan. Ha? Aktrisa qatta ko'rgansan, aktrisani kelin bo'lib birovga xotinlik qilgani deyishgan. Yo'q deganman, bu aktrisa emas, u hali deganman. Endi biz teatrimizga kelardi. Endi chiqayotgan payt edi, o'sha paytda institut o'qirdi. Hali juda ham endi chiqib, endi bitta ikki tani
demek çegere ostidagi uyumida. Chegara ustidagi o'sha nima uchun deb chiqardingiz? Nasiba opa, ustozlaringiz kimlar? Xabarim bor, Akmal aka Ibragimov sizni ustozingiz, bizni ham akamiz, ustozimiz, yaxshi inson. Keling, ustozlar haqida gaplashamiz. Albatta, Toshkent telekanalidagi nima uchun degan ko'rsatuv bo'lardi. Otalar so'ziga o'xshagan tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan ko'rsatuv. O'sha ko'rsatuvdan ilk qadamlarim, san'atga qo'yilgan ilk qadamlarim boshlaganman. Aynan o'sha paytda menga ochiq niyatdaman. Aynan aktyorlik mahorati bo'yicha ustozimiz Husniddin Ergashev menga ustozlik qilganlar. Undan keyin institutda o'qib yurardim paralelni. Institutda Turg'un Azizov O'zbekiston xalq artisti mani ustozimlar Saida Rametova, Zamira Ahmedovalar mani ustozim bo'lishadi. Aynan aktyorlik mahorati bo'yicha ulardan men saboq olganman. Yaxshi ustozlarning qo'lida tarbiya olgan ekansiz. Albatta. Rejissuraga kelsak, O'zbek telefilm davlat unitar korxonasida ancha yillar davomida o'z faoliyatimni yuritdim. Aynan u yerda menga Akmaljon Ibragimov ustozlik qildilar. Ulardan juda ham ko'p narsalarni o'rgandim. Ular bilan birga seriallarda Yillar armoni, Isquvar teleseriallarida birga ishladik. Bolalikning osmoni degan kinofilmlarni birga yaratdik. Undan keyin boshqa kanalga nima qilib, endi peshona ekan, rizqingiz qatta bo'lsa o'sha yerda ishlaysiz deb masalan. Bugun bu yerda, ertaga u yerda, siz bilmaysiz. Boshqa kanalda o'sha taqdirlar novellasida 50 dan ortiq novellalarni yaratdim. 50 dan ortiq. Undan keyin hammamizni sevgan xonanda Yulduz Usmonova opamizni, Yulduz opamlarni xasta bo'lma jonimiga olingan klipim. Siz rejissyorlik qilgansiz. Rejissyorlik qilganman-da. Rejissyorlik qilganman. Xasta bo'lma jonim klipini oldi. Aynan o'sha paytda pandemiya paytida. Undan keyin UNICEF bilan birga hamkorlikda yo'qotilgan bolalik. Aynan nima deydi? Tarbiyasi og'ir bolalar haqida filmlar oldim. Ijodim, o'sha ijod yo'limni aytib o'tyapman. Mana joyda suhbatimizni to'xtatamiz. Nimaga? Chunki mana do'stimiz Behrujon kayfiyat yo'q o'tiribdi-da. Behrujon gapiraman deb kelgan. Qulchidan kuylaydi. Behrujonning san'atidan nima deydi? Boxabarmiz. Bu yigit bilasizmi qanaqa iste'dod? Chunki qonida o'qiyapti-da. Endi ijodkorlarni farzandi iqtidorli bo'ladi-da. Ha, shuda. Bu kishi yaxshi gapiradilar, rol ijro etadilar, qo'shiq aytadilar. To'g'ri nasib bo'lmoq. Hozir ham tengqurlari orasida mashhur bu yigit. Ha, e. Nimalarga qiziqasiz, Behrujon? Ashlechka, aktyorlikka. Savdo sotiqqa qiziqmaysizmi? Pulmi? Ha, ana dangalcha. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Aktyor bo'lmoqchiman. Yaxshi. Yaxshi aktyor bo'lsangiz, bu yaxshi albatta. Oyjoningizga nima ishlarda yordam berasiz uyda? Uy ishlarida. Misol uchun mazalari bo'lmay qolsa, kasal bo'lib qolsalar, misol uchun dori olib kelib bersalar, olib kelib beraman. Kashasi qolmasa, kashasini olib kelib beraman. O'zingiz kasha qilib turasizmi? Tayyorlaysizmi? Hala, boshqa tushgan ko'z ko'radi. Bugun kun so'rovnomamiz bor. Ko'rsatuvimizda biz har kuni so'rovnoma bilan muxlislarimizga murojaat qilamiz. Go'zallikni nimalarda ko'rasiz? Go'zallikni sizlar nimalarda ko'rasizlar? Go'zallikni? Go'zallikni sizda ko'raman, sizda ko'raman. Uni his qilish kerak. Albatta. Mana go'zallik. Mana kamerali go'zallik, farzandlar, hamma narsa. Faqat o'sha narsani ko'ra bilish kerak. Ko'chaga chiqsangiz, daraxtga qarasangiz, daraxt tebrayotgan bo'lsa, shamol, ana u go'zallik, atrofdagi odamlar, hamma narsadan go'zallik topsangiz bo'ladi. Aslo hayotda o'zi go'zal. Asosiysi yuragingiz, mamingiz chiroyli bo'lishi kerak. Ko'ra bilish kerak. Ko'rdingizmi, bir xil fikrlar ekanmi? Boya aytdim-ku, yurak sezish kerak. To'g'ri. Endi mana shu aktrisalarni, aktyorlarni ishingizga jalb qilayotganingizda, deylik, ularni iqtidorlariga ko'proq ahamiyat berasizmi yoki unvonlariga yoki tashqi qiyofalariga? Yo'q. Bilasizmi? Har bitta obraz bo'yicha va personajni, har bitta aktyorni, misol uchun biz taqsimlaymiz. Rejissyor ko'ra bilish kerak.
Mesela san'atxon obrazida karakterleri anaqa nima deydi, qattiq qo'l yoki bo'lmasa shijoatli shunga mos aktrisa topishim kerak. O'shanga qarab o'sha personajimni nimasidan, xarakterdan kelib chiqqan holda aktyor aktrisalarni tanlayman. Asosan menga qulay professionallar bilan ishlash qulay. To'g'risida hozir nima deydi, san'atimizda juda ham ko'p anaqalar nima deydi, Yangi chehralar ko'p. Lekin kafetlar ishlatmaganman, ochig'ini aytaman, lekin orqa varotdan ham eshitishingiz mumkin, men kafetlar bilan ishlolmayman. Lekin san'at nima deydi, aynan san'atkor bo'lmagan aktyor aktrisalarimiz ham bor. Ular nima deydi, o'zidagi talant, tabiat bergan tug'ma talant. Li nimalarimiz ham bor-da. O'qimagan bo'lsa-da, lekin qonida albatta bor unaqa. Mahorati bo'lgan insonlar juda ko'p haqiqatan. Hadichani nima deydi, ketadigan vaqtim shekilli. Bir joyda o'tirmagan-da. Hozir aytib turdim, bu juda aqlli qiz ekan. Shu o'tiribdi deb. Uxlagisi kelyapti, kim? Erta tongdan qarang, sizlar oilaviy kelishdingiz. Qancha qizlar oldi. Sizni ko'rsatdingizdek. Kelaman, ko'raman deb keldi de. Voy, ha, Hadicha bonu. Qo'ydigan payti bo'pti. Nima qilaylik, chiroqlanib o'tiramizmi? Yo'q, chiroq. Qo'shtemasin Nasib opa, Bobur aka, baxtli oilangizga. Tashvishga qo'ymagan bo'lsak bo'ldi. Erta tongda mana Hadicha xonni ham uyquni buzib. Mana yillar o'tgandan keyin o'zlari tushunadi. Eslab yuradilar, baholasa. Kechiradilar degan umiddamiz. Tashrif uchun rahmat, baxtli oilangizga, go'zal chehrangizga yomon ko'zlar tegmasin. Ijodda hamisha bardavom bo'ling, chunki sizni o'zingizga yarasha muxlislaringiz bor. Biz sizdan yaxshi rollarni va nima deydi, salmoqli telenovellalarni kutib qolamiz. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat. Uydagilarga, barcha yaqinlarga, bizni taniydigan insonlarga salomlarimizni yo'llab qo'yasizlar. Omrilar. Taklif uchun rahmat. Bizlar YouTube'da mana shunday baxtli oilalar. Ana, maylida chaqaloqlarni ingalari har bir xonadonda eshitib turibsin. Biz azizlar dasturimizni yaxshi bir kayfiyatda, ham sog'lik, ham boylik sahifasi bilan davom ettiramiz. Tezroq davom ettirishimiz kerak.